जरा सा झूम लूं मैं, अरे नारे नारे ना, जरा सा घूम लूं मैं, अरे नारे नारे ना, हाँ तुझे चूम लूं मैं, अरे नारे बाबा ना, मैं चली बनके हवा रफा मेरे। ایگو فیلمز نمایش داده. شاهرخ خان، جوکی چاولا، پانکاش کپور، پونیت ایسار، تینو آنند، دیوین ورما، گلشان گروور. Nimaga tashlandiq deyishadi? Nimaga desangiz, axlat xonadan topib olishgan. Baribir isming bo'lish kerak-ku. Shangobam bobomdan so'rarman. Baba. Ha. Bir narsani so'rasam maylimi? Shoshmang. Bugun hech kimni ko'nglini og'ritmadim. Yo'q. Unda ma. Yo'q bor. Hali endi so'rayver. Nimani so'ramoqchi eding? Buva, meni ismim nima? Xudo biladi. Rostdanmi? Ey murli, bolalar, eshitmadim demanglar. Bugundan boshlab meni tashlandiq deb chaqirmanglar. Meni o'z ismim bor ekan. Bobom aytdilar. Oting nima ekan? Nima ekan? Xudo biladi. Xudo biladi. Рассом Никиш Рой. Тасварчи Папу. Сценарий Молефа Виней Шукла. Бастакор Ану Малик. Продюсер Парвеш Михра. Режиссер Раджиф Михра. Нам чёшь мы сей? Не мейде. Да, одам юхшеп чеккенем кой мейсен. Колги чсейче. Уяғын менге кой бер. Кеттик. Mayli kelyapti, yur oldiga. Bo'pti. Qayoqqa ketyotding? Meni oldingami? Maktabga ketyapman. Sen oldingda pishirib qo'ydim, tashlandim. Yana tashlandim deyapsanmi? Aytgandim-ku, meni ismim Xudo biladi. Bor, qo'y bor. Aytmaysanmi, Xudo biladi de? Yo'q. Ayt. Yo'q. Aytmaysanmi? Yo'q. Aytmaysanmi? Amaki! Voy, qochdik. Shoshmay tur hali. Jonim og'riganing uchun alamni olmasam xo'p degan ekanman, tashlandiq. Tinchlikmi, bayla nima gap? Hozirgina yig'layotgan eding shekilli, nimaga endi kulayapsan? Kulamanda, ahvolingizni qarang. Bir yuzingiz ko'plik, ikkinchisi negadir taqir. Shu mayli menga juda yoqadi-da. Menga ham yoqadi. Ho, menga qara. Agar unga yaqinlashsang, kuningni ko'rsataman. U meniki. Voy. Ne pederin gel. Murli, murli, koç.
Xudo biladi. Meni qutqar. Xudo biladi. Davoladi kelyapsan? To'xta. Oyoqqa. Bo'lbir. Yoningdagi chimida. Gapir deyapman, yaramas. Kimida? Uni yeri tagidan bo'lsa ham topib olaman. Qayoqqa ketdi? Gapir, og'zingga talqon solganmisan? Oy, Plosi, kimga tushlayapsan? Joningdan umiding yo'qqa o'xshaydi sen, itvachana! Bal. Senga nima bo'ldi, xudo biladi? Hozir meli meni ko'rsa, rosa kulsa kerak. Basharinga nima qildi o'zi? Bu nima? Nonushta. Bu yerda nonushta o'rniga kaltak yeyishyapti. Shunchalik ham mushadimi? Sen sherigim ekaningni aytmadim, savalashdi. A shunaqa ekan, nega aytmading? Aytishing kerak edi. Meni sotdim deb o'ylayapsanmi? Xato qilsam o'g'ayni. Hammasiga o'zim javob beraman. Tamom. Baba. Xudo biladi meni deb shuncha azob chekyapti-ya. O'g'lim. O'zgaga yaxshilik qilgan odamga albatta yaxshilik qaytadi. Shuning uchun ham bizlarni tekinga boqar ekansiz-da. Nega endi tekin bo'larkan? Sizlarni menga bergan mehrlaringchi? O'zgalar mehrini qozongan odamni toliyi baland bo'ladi, bolam. Bundan chiqdi. Do'stimni toliyi baland bo'larkan-da. Xudo biladi. Axloq tuzatish muassasasi. Ana uni tanisanmi? Pandu texnikalar mana shu bo'ladi. Bir paytlar u ham shu yerda o'tirgan, keyin qochgan. Hozir bo'lsa taksimi taksi yurgan yurgan. Sigaretni ham zo'rin chekadi. Cho'ntak to'la pul. Nima, uni hech kim ushlamaydimi? Kim ham ushlardi? Samir sog'liq kunini ko'rsatib qo'yadi-yu. Samir sallan kim o'zi? U Panduni xo'jayini, juda ham boyvachcha odam. Nima, eshitmaganmisan? Qana qochgan? Ya, xudo biladi? Nima qamoqdan chiqarishdimi? Kamini ozod bo'lmaydi. Qochadi, bildingmi? Agar politsiyani ushlab olsa-chi? Politsiyadan qochish yo'lini o'zim bilaman. Menga qara, bu qanaqa yurish? Axboroting uchun maktabga qatnayapman. Mela bilan birgami? Mela ketgan. Qayerga? Amakisi uni internetga berib yubordi. Nega? Amakisi kambag'al-ku. Melani yaxshi bo'q olmadi. Endi o'sha yerda turib o'qir ekan. Naychicha, Mela o'qishni tugatgandan keyin boyvachchoroq odamga yerga berib yuborarmish. O'sha boyvachcha men bo'laman. Qanaqa? Nima, Samir Salovatangmidiki senga ish bersin? Nima, seni otangmi? Senga ish bergan. Bolaning javobi menga yoqdi. Pishiqqina ko'rinadi. Deni galor. Ertadan boshlab bolani yoningga ol. Voy, eshitaman. Tamom bo'ldim deyaversan.
Bundan bir an iki dünyadayım, o'zinga kelolmaysan, nasibang tugadi. Sen kutgan barcha mol kaminani qo'lida. Amarni yordamida. Voy, mirchi semisan? Ya ablah mirchi. Haddidan oshib ketdim ablah. Menga qo'yib bering uni. Vassalom. Judayam do'yurak ekansan-ku. Oting nima sen? Xudo biladi. Mening ismim Xudo biladi. Ey Mirchani yugurdaklari. Unga borib aytlaring, umri tugadi. Ye, bu ham buzilibdi-yu. Ma, boshqasini olib kel. Ey, nega qarab turibsan, gugurt bermaysanmi? Ey, itvachchalar, men senlardan gugurt so'radim, xolos. Nega otayapsanlar? Yurchalaringga borib aytlaring, es xushini yig'ib olsin. Aks holda, holiga maymunlar yig'laydi. Meni sovunimga kir yumabdi. Onadan tug'ilganiga pushaymon qildirmasam, xob yurgan ekanman. Ko'rding bormi? Meni olovda kuydirmoqchi shekilli. Ye, qo'rchoq'u. Xudo biladi qani. Ey, men bu yerdaman. Bu yerda. Uzur. Men shunchaki tepkini bosdim, xolos. Ular bo'lsa, yuraklari yorilib, o'zlarini tappa-tappa tashlashyapti. Quyon yuraklar. Iltimos, sog'ib, odamlaringizga aytib qo'ying, meni jig'imga tegishmasin. Agar jig'imga tegishsa, o'zlaridan ko'rsin. Oy, qarab yana. Eshityapsizmi? Jig'imga tegma dedim-u. Bo'ldi, yetar. Shuncha odam o'lib ketdi. Endi urush o'ynamaymiz. Bo'ldi, yetar. Bekorga qon to'kish. Ye, kiyimlarim ham rasvo bo'libdi-yu. Yana bir marta qaytaraman. Men bilan o'ynashmalaring. Agar o'ynashsalaring. Ana, tamam. Hey, qayoqqa og'ayni? Ye, Amar sohib, yolg'iz qoplar-u, a? Nega titrayaptilar? Qo'rqib ketdilarmi? Boyagi botirliklari qayoqda qoldi? Ja, xo'rozlik qilayotgandilar u, a? Qani aytsinlarchi? Xudo... Kinoni yaxshi ko'radilarmi? Yaxshi ko'rgan artisting kim? Gapir. Gapir dedim senga, gapir. Xudo, Xudo biladi, otma meni. Iy, yana otilmadi-yu. Omading bor ekan. Sen Amarsan, a? Ha, Amar bo'lsang mayli, ketaver. Jo'na, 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 jo'na. Boraqol. Boraqol. Yana tegmadimi? Aytdim-u, omading bor ekan deb. Amara, sen og'ating. Gapir, qani menga aytchi. Mirchini odamlari qayerda? Ular menga juda ham kerak. Evaziga mana bu mollarni senga beraman. Kelishdikmi? Men Mirchini cho'riga umruch qo'shaman. Qarabsan-ki, sen ham xursand, men ham xursand. Uni oldiga olib borasanmi? Bor, qara, Amar keldi. Xo'jayin, bir gap bo'lganga o'xshaydi. Orqada o'tiribdi. Mana hammasi tinch edi. Seni oting Amar edi shekilli. Sotqinlik qilmaysan, a? Shu desang, birodar, ertalabdan beri sigaretamni yoqib ololmayman. Nega qo'rqasan? Shuni tutadi ber.
bo'la qoladi. Odamlarni aytishcha, sigaret chekish zararmish. Iloj qancha? O'rganib qolganman-da. Tamam. Bugundan boshlab mendan qudratliroq odam yo'q. Menga hech kim bas kela olmaydi. Faqat Mirchini hisobga olmaganda. Xotirjam bo'ling, xo'jayin. Menga qo'yib beravering. 3-4 kundan keyin uni ham hayotiga nuqta qo'yib qo'yaman. Ey, xudo biladi. Sen bor ekansan, mening yonimga hech kim yaqinlasha olmaydi. O, texnikalar qayoqqa g'oyib bo'ldi, ha? Mana bu qurib ketgur obi zamzamni qidirayotgandim. Janob Pandu, shu qorin bilan tumor de joyga qanday sig'dingiz, ha? Ya bunday Pandu, kechagi bergan 10 millionni xudo biladi dedim. Xudo biladi, baloqchilar mavzusi endi seniki. Eshitaman. Kim bu? Men Mirchiman. Mirchi gapiryapti. Nima ishi bor ekan? Ha, Mirchi, nima balo? Murichga tushib ketdingmi? U bola, sen hadem meni qutupatimga tegaverma. Xo'jayinga aytib qo'y, bemasa ovqatni murich xushxo'r qiladi. Men ham tinch bekami ko'z yashashni istayman. Xo'jayining meni o'ziga sherik qilib olsin. Meni ham o'ziga sherik qilsin deyapti, yo'qdi boraymi? Nimaga? Shuncha hunar ko'rsatgan odam do'stga sodiq bo'larmidi? Lekin dushmanlik ham qilgan. Kim bo'lay, nimani bilarding? Xudo biladi. Panda to'g'ri aytyapti. Qani, berchi. Amirchi. Gapir. Qanday kelishamiz? Teng yarmigami, choragigami? Ey, padaringga la'nat seni, Mirchi. Otakamni yorib olay deding-ku. Nima? Meni so'kkani chaqirganmiding? Pichoq borib, suyakka qadaldi. Qachongacha bunga chidayman? Endi men hamma narsaga tayyorman. Sen meni kim deb o'ylayapsan, texnikalar? Meni yosh bola qilib bo'psan. Hozir issiqqa tortib, kavob qilib tashlayman. Kabob qilish hammani ham qo'lidan keladi. O'pkayni bos. Samirni qaysi jin urdi hayronman. O'sha tashlandiqqa hamma narsani ishonib topshirib qo'ydi. Hademay seni ham holingga maymunlar yig'lamasa deb qo'rqaman. Qo'rqma, men qasam ichib aytamanki, o'sha tashlandiq xudo biladini tavbasiga tayantiraman. Ha, barakalla. Farosating bor ekan. Uni oyog'iga shunday bolta urish kerakki, buni sen u xudo bilsin, xolos. Tushundingmi? Rostdanmi? Nahotki Samirni ham xudo biladi, ham Mirchi o'ldiradimi? Mirchini qo'li bilan texnokalor murodiga yetadi. Bitta hushtak chalsam bo'lgani. Qarabsanki, ikkovi arshi aloga jo'navoradi. O, texnikalar. Ustasi farang ekansan, shaytonga dars beradigan. Ana menga aytki, ularni iziga tushsam, bitta yarimtasi qurol ishlatmaydi deb kafolat bera olasanmi, yo bera olmaysanmi? Agar qurollari bo'lsa-chi, unda nima bo'ladi? Nima bo'lardi, taraq-turuqda? Nima taraq-turuq deysanmi? Bombay, Bombay se ka.
da bhangra pam pam da bhangra banne pam pam da bhangra hey pam pam da bhangra सबका हो गया बिस्तर गोल अरे क्या करने हैं बाजे गाजे एक ढोल दो मीठे बोल नैन तराजू में दिल तोल पम पप द भंगड़ा पम पप द भंगड़ा मीठिया मीठिया गल्ला करिए आजा बैजा मेरे कोल जीवन जल में मदिरा घोल मैं बन जाऊं आग सपेरा झूम तू बन के नागिन ढोल दिल के सब दरवाजे खोल पम पप द भंगड़ा पम पप द भंगड़ा गुड़ खा के तू पूछ ना मेरे दिल का हाल हाल हुआ मेरा बेहाल पम पप द भंगड़ा पम पप द भंगड़ा बैठे हैं सब लोग बिछाए महफिल में नैनो के जाल लुट ना जाए मेरा माल एक नजूमी ने बोला था अच्छा गुजरेगा ये साल देखे क्या हो अब के साल पम पप द भंगड़ा पम पप द भंगड़ा नाच मेरी जान जिसमें यार कल की कल देखेंगे आजा आज जरा सा कर ले प्यार मेरी जा मत कर इनकार पम पप द भंगड़ा ओए पम पप द भंगड़ा जीने का है शौक तुझे तो मरने को हो जा तैयार हाँ कर दे इकरार आए जाए यार जवानी सौ सालों में बस एक बार बातें कर ले आ दो चार पम पप द भंगड़ा ओए पम पप द भंगड़ा भंगड़ा पम पप द भंगड़ा चले पम पप द भंगड़ा उछा पम पप द भंगड़ा
Gel sana seni. Aytgandim ku, xamirdan qil sug'urganday bo'ladi dedi. Xo'jayin, xo'jayin. Bola dunyoga kelganida dod solib yig'laydi, ammo sen yig'lamagan ko'rinasan. Lekin ketishingdan oldin men seni yig'lataman. Nimaga Samirni o'ldirding? Nega begunoh odamni o'ldirding? Qanday jur'at etding? Senga nima qilganida? Gapir! Gapir, ablah! Kunim bitti deyaver endi. Kunim bitti deyaver. Nega uni o'ldirding? O'sha otgan qo'llaringni akashay qilaman, ablah! Hali sen inspektor Chotini yig'latmoqchimisan, tashlandiq! Kim bilan hazillashayotganingni bilasanmi o'zi? Tamomisan! Itdan tarqagan! Kim bilan o'ynashayapsan o'zi? Tamom, Choti! Tamom bo'lding! Men bolalikdagi xudo biladi emasman. Mushtlar ostida voyaga yetganman. Kaltaging menga chumoli chaqqandek ta'sir qilmaydi. Qani, ur, ur! Bo'ldi. Tamom bo'psan, Choti. Ilgarigi kuchingdan asar ham qolmabdi. Bu chorra vazina. Kimni chirg'iga tegmoqchi bo'layapsan? Seni-da. Shunaqa mahalla. Agar suyaklaringni mayda-mayda qilib tashlamasam, xo'p yurgan ekanman. Tamom bo'psan, Choti, tamom. Baribir adoyi tamom bo'psan. Tonkaday kiribsan, shunaqami? Tamom bo'psan, kiribsan. Sharting ketib, parting qopti. Tamom bo'psan, tamom. Tamom, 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 tamom. Nima, charchadingmi? Chirigan tonka. Tamom, tamom bo'lding. Bo'ldi, o'zing rahminkasan. O'lasi bo'lib qolsan-ku, tugading. Yo'q, sen tugading. Shunaqa mahala. Tamom bo'psan. Xirrami, men tamommanmi? Tamom. Jo'yla. Men tamommanmi? Ey, kim bor? Berekallaring. Olib chiqib ket mana uni. Jonini kuchi. Kim tamom bo'pti? Ablah. Jon.
Senga nima bo'ldi, xudo biladi? Hozir. Mela ko'rsa, ustimdan rosa. Nima? Ko'rsa kerak. Ye, senmisan? Melani kimligini qayerdan bilarding? Menga qara. Muddatni kamaytirishning iloji yo'q ekan. Nimalar deyapsan? Gaplashib ko'rdim. Agar davlat xizmatchisi bo'lganimda bitta yarimta guvohlik bersa, muddatni 3 yilgacha qisqartirsa bo'lar ekan. Ma, chek. Senda bitta gapim bor. Xo'sh. Xohlasang chiqarib olaman. Qanaq qilib. Xo'p desang, davlat odami sifatida guvohlik beraman. Ammo buni ozgina xarajati bo'ladi albatta. Hamma ishni meni qo'limga topshirasan. Yana dushmanlarning qo'liga o'tib ketmasin. Kimirsiz qanday davom ettirasan? Axir Samirni pullari bor-u. U pullar meniki. Bilaman, seniki. Qamoqdan chiqqaningdan so'ng qaytarib beraman. Gapimga ishonaver. Bo'ldi. Uchrashuv vaqti tugadi. Ey, pandu, to'xta. Meni bilasan, nayrangbozlikni yoqtirmayman. Agar bordi-yu tulkilik qiladigan bo'lsang, nima qilaman? Gapirchi. Terimni shirib olasan. Ko'ling to'q bo'lsin. Guvohlarni bergan ko'rsatmasiga ko'ra hamda restoranga yetkazilgan zararni qoplanishi munosabati bilan sud jinoyatchi Xudo biladini 4 yil ozodlikdan mahrum etishga qaror qiladi. Chiki chiki bam, chiki bam bam, bam chiki chiki bam.
مسیلرگه شخار بیه دروازه ما کل این توسگر نقل سالر سالت درون که رفره این لوکا یوشی جنابلاره شیرکان مرلیک شو بولده بلمز او مهری بولده اوی تربیه چیسه او خاقته کبله مقاله لر یازگنمز حتا اقمه یفسنش کلب او آدم تربیه چی نقابه آسته بولدنی یولدن او رو یپته اولارن تور یولگه ایمز ایگری یولگه باشا یپته و جمعیتمز خانمز سوریت کن که نه من یه خوی برسه اونو یورتمزدن بادرگه خیگم بولردم و ایسی بروی لکوره این سالا دیگه نسان بلمسه تکین آقاد که بکاول بوسه البته قطرم ده منو غنگلرن آدم دیش خیف کنه بر سوالم دو جواب بیر چه تربیلن چلارین نیچی مرده قرده چشده ها نیچی مرده یا قفتشله منو غنگه میکربالیک او یینه جوشی جنابلاره اینسپکتر جنابلارنی گپلرده جان بار بو کشیگه کپلب شکایتلر چکنه انق لیکن هرگل اوشه شکایتلرنی سخم کبابم کیمسن قبیله ده یچ کلر الاجی بولسه اوزلارنی فایدالرگه حل قلگلر نیگه کی بو کشینی خکلک آتکن نفسلر بار منیم بر سوالم بار پلیسیانی ایشی جنایتنی آلدن آلش ایتین چه قیسی جنایتنی آلدن آلدیز قولیزدن کلمسی یا بخوین پلیسینگز جن بولیلر بو بولیلرنی آزاد کل شقده که قرار بکن بار چکر بار اولرنی خوب ساخب چکیسم ای کشلر این نیچ بول همه سنی سوره یپسیم سوره گنده اکن جواب بیرده مینگ روبیه ما اوشلر ینده قفاسلر ناچ وار قفاسلر نا قفاسن نمالگینه بلمیسم موز آش دیدم قنه بیچاره کچلر قفستان آزاد بولدین وقت انگیز کلده بولا خالیلر ارتین پرواز کلیلر قنه تیز را چفا کالیلر اوچه خالیلر نگه چکنی افسن قنه اوچ یه سیم مسن مرلی کورش مگنمز یه میل بولدیو قلیسن امام مسن خواهدن بطرلی باشقه انسان بولد چخشینی بلردم مهربان آدل آخکن گل خوی سین چی بگت لرین نمالر دیبسن کیفیتی نبوز ما آقای نه تما خانه ناظرلرنه درده نمالدگینه تمینه یخش بلده هیچ اوزگر مفسن دلین دگی دایم تلین دیه بلده قنه کهتیک ننگه خره میلو اوکشنی بیدار گلده ما کره بیر یندی شویرده تورسن خوش قلی بوله بیرده مورلی میله قیرده کپ دلده جواب لره تمام بو مایمون صفت کس جدا آچلی پیزبت کن من مایمون بوسم اون دا سین کیمسان؟ ارکک میمون های قیاقه مینه بالر کچیت کن باسی گرک براستا مد دقلیب کت اوزم اوقا تیار لگم من کم گه اتب تیار لودین؟ اوشن اوقا مندر های مرلی نیکی بکریب کلدین بسام کچکنالی گینده بونچالی کرایلی مسلدین
lekin sen umuman o'zgarmabsan. O'sha tasqarasan, tashlandi. Tasqara degin. Chin dildan aytayapsanmi? Lekin seni ko'rganimdan g'oyat xursandman. Men ham. Rostammi? Rostam. Oy, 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 og'riyapti. Esingda mi bolaligimda qasimni olaman degandim? Bolaligimda shuni orzu qilardim. Orzumga yetdim. Hey, yapon. Meni hadoyi tamom qilding.
Ana bu lüttuvaz qayırdı. Kim bolardı? Xo'jayinin texnikalarini aytayapman. Qachon keldi deysan? Bilmaysanmi? Ish qilib o'zingni kimligingni bilasanmi? Hey Mallo, hamminda zo'r kishi o'rman deb maqtanasan. Qani ana uni hamyonni olchi. Maqtanishni senga chiqargan. Avval o'zing olib ko'rsat. Ha, uni chimchiq puraytsa yuragi shir etadi-yu. Men olaman. Ay, hay bola, ko'zingga qara, ko'zingga qara. Yana biror tashvish orttirib yurma. Endi bor. Bor, jo'na, jo'na, jo'na dedim, jo'na. Bo'pladim, ha. Hop, ketibdi. 13, 14, 15, 16, 17. 17 yuztalik. Bu oz muncha pul emas. Ularni nima qilamiz? Nima qilardik? Yeymiz, ichamiz, kinoga tushamiz. O'ramiz yeb ichganlaringni, lekin kalta kiyishlaring aniq daydi zumrachalar. Meni pulni o'g'irlashga qanday jur'at eting, ha? Gapir. Garov o'ynadik. Garov o'ynadik. Kim birinchi o'lishi haqida. Bilib qo'ylaring, agar o'g'irlik qilsalaring, tanimagan odamlaringni cho'ntagini o'g'irlaring. Lekin bizni bu yerda ekanligimizni qayerdan bildingiz? Ey yalvarsa ofisarlar, qani yurlaring, yurlaringchi. Bu yerlar senlar tug'ilmaslaringdan oldin kaminani makoni bo'lgan, ishonmaslaringni isbotlab beraman. Qani yurlaring. Mana, ko'rlaringchi. Ko'rlaringmi? Xudo biladi va murli. Ha, nima murli ham bizga o'xshab ko'cha bolasi bo'lganmi? Hada. Qarta ham o'ynaganmisizlar? Bo'p turardi uka. Rukki, Sobir, Poldu, sizlarni murli soqib chaqiryaptilar. Tez borarkansizlar. Bor bunga aytib qo'y, yosh bolamasmiz, o'zimiz boramiz. O'chir ovozingni, murli chaqirgan ekan tez borish kerak. Nima o'zlaring xon ko'linki maydon bo'lib qoldimi? Bolalar bilan futbol o'ynagan chaqiryapti. Boshimizni qotirib yubordi. Futboldan ham odamni boshqa tarkanmi? Unda bilganlaring qillaring. Oy bola, murliga ayt, hozir boramiz. Kim men bilan borsa kinoga boraman. Bosa borasizmi? Yigit kishi bitta gapiradi, ketdik. Ey, nima qilyapsan o'zi? Hay, dangasa. Bo'ldi, bo'ldi, bilaman. Qoida buzildi. Jim bo'linglar. O'yinni yangitdan boshlaymiz. Faqat baqirmanglar, tinchlaning.
Nima qilmoqchisan? Nima qilardim? O'yinni davom ettirmoqchiman. Qani ketdik bolalar, ketdik. Ketdik. Tur, tur. Bolalar o'ynayveringlar, o'ynayveringlar. Senlar esa bu yoqqa yur. Yana g'irram qolasanlarmi? Yashasin 2-0. Yetdik! Vadisidan chiqasmi? Meni kim deb o'ylayapsan? Va'da qilgan ekanman, albatta olaman. Ha. Senlarni yutuqlaring, meni yutug'im. Demak, kino ko'rarkanmizda. Sizlar ketaveringlar, men Murliyni olaman. Murliy ham boradimi? Unda men ham boraman. Bolalar, sizlar Meva bilan ketaveringlar, men Murliyni olaman. Mana pul boringlar. Kino zo'r bahona bo'ldi-da. Adashmasam, Sunitani singlisiz-a? Yo'q. Namuncha yo'q deyaverasiz. Ha degan so'z bilan urushib qolganmisiz? Yo'q. Qalay bolalar? Yaxshi kino ekanmi? Ha, zo'r kino ekan, zo'r ekan. Murli qani? Rostini aytsam, Murlini olib kelish niyatim yo'q edi. Esingdami, bolaligimizda kinoga tushaylik deganimda yo'q deganding. Murlini olib kelsam, bugun ham tushmasding-da. Lutvoz ekansan. Sekinroq. Nega meni aldading? Murli kelsa nima bo'lardi? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Qarona. Ha, yeyaver. Yeyaver. Hamka
क्या होगा बोलो बोलो तो क्या होगा तौबा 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 तो क्या होगा बोलो बोलो तो क्या होगा होगी थोड़ी बदनामी बदनामी गाँव में Bu nima qiliq? Qani, baqir, chaqir, xumordan chiq. Bilaman, mendan xafasan shundaymi? Nima bo'ldi? Nimaga bo'lardi? Senga aytmay, xudo biladi bilan kinoga ketdim. Albatta jahling chiqadi-da. Chiqqani yo'q. A? U nima deganing? Bilaman, juda ham jahling chiqqanidan kuyyapsan. Nimaga desang, tilingda aytmasang ham, dilingda meni sevasan. To'g'rimi? Aytganman u seni sevmayman deb. Mayli, nima desang deyaver. Ammo ko'zlaring boshqa narsa deyapti. Murli, tumoz. Faqat bir bor seni sevaman degan. Qasam ichib aytamanki, sen uchun dunyoni to'ntarib yuboraman. Dunyoni to'ntarishni o'zi bo'lmaydi. Sen uchun dunyoni to'ntarishga qodir bo'lgan odam bor. Men esa shunda ham baxtiyorman. Kim bilan? Roki sabirlar bilanmi? Ehtimol shundaydir. Yana xudo biladi. Allah bandu. Xo'p, xo'p, kelishdik. Xo'p, yaxshi. Malik, oldinga kir. Ye ukajon, xudo biladi. Xudo biladi, xush kelibsan. Qachon chiqding? Bu deyman, mensiz ja boyib ketibsanmi, ha? Bularni bari o'zi bo'lmagan bo'lsa kerak, omading chopdi-da, qari tullak. Qo'ysang-chi, nimalar deyapsan o'zi? Hozir zamon boshqacha. Omad masalasiga kelsak, siyosatchilarni omadi chopgan. Bizni davrlar allaqachon o'tib ketgan, og'ayni ishonaver. Bularni bari panduniki deb o'ylasang xato qilasan. Ularni o'z egasi bor. Judayam shayton bo'lib ketibsanmi? Nima, haqqini so'rab keldi deb o'zingni bechora hol qilib ko'rsatmoqchimisan? Haq? Qanaqa? Menga qara. Agar luttivozlik qilsam, terimni shirib olasan deganding, nima esingdan chiqdimi? Bergan va'dani eslatib qo'yayman. Meni 4 yil umrim qamoqda o'tdi. Sen bo'lsang bu yerda yallo qilib yashading, meni pulim hisobiga. Agar muhtojlik majbur qilmaganda qorayni ko'rishni ham istamagan bo'lardim. Nima, men senga yo'q dedimmi? Yo'q dedimmi, gapir. Qachon yo'q dedim, xudo biladi. Lekin bihab sohibdan ruxsat olishim kerak. Tushunyapsam, ruxsat olishim kerak. Hamma narsani o'shal qiladi. Menga qara, pandu. Bihab xavini bilmayman. Men sen bilan hisob-kitob qilishim kerak.
Qani gapir. Qancha foyda ko'rding? Yimlama. Namuncha besabrsan, 1-2 kun sabr qilib, o'zim kechigina Yaponiyadan keldim. Unda Yaponni puldan chiqar. Chiqar. Hozir qarayman. Menga qara, tashqarda turgan qizil mashina seniki emasmi? Nima? Voy, bu nima qilganing? Qo'rqoq, yo'q, yurish jonimga tegdi. Qani mashinani kaltini cho'z, qo'rqma, haydashni bilaman, cho'z. Sen so'raysan, men yo'q deymanmi? Og'zimdan chiqqanim xayo qilaman. Mana bu pulni ishlatib tur. Mashinada benzin yo'q. Munday qovata ekan. Hozir meni mashinamni bittasi haydab ketadi. Ortidan borib gumdon qillaring. Iltimos bu yerdan chiqib ket. Nimaga? Ket degandan keyin ketdi. Bo'laqo, bo'laqo. Tinchlik mish qilib xudo biladi. Men bilan gaplashgani mehmonlar kelishyapti. Qiz bolani oldida ochiqchasi gapirisha olmayman. Yaxshi, Mela, yur ketdik. Bo'laqo, bo'laqo, bo'laqo. Qani tezroq, tezroq. Xo'sh, xoronalar sizlarga ham javob. Bo'la qolinglar. Bo'la qolinglar. Xudo biladi, ular hali haqqini to'lashgani yo'q. Qani tezroq imillamanglar. Ketinglar, ketinglar. Ketinglar. Nega baqrayasan? Nega baqrayasan? Jo'na dedim. Xudo biladi. Ha? Namjani? Telefonga. Hozir. Ara. Ketayapman. Yo'q, qo'ying. Ha, xudo biladi eshitadi. Sabr qil, hozir gaplashamiz. Qo'l fosmasam bo'lmaydi, shekilli. Qana, ichkariga olib kirchi, bo'laqo tezroq. Ichkari nima qilasan? U bilan gaplashmoqchiman. U bu yerda yo'q. Yurdimmi senga yur? Nima bo'la, qo'lingda to'pponcha bilan o'g'irlikka keldingmi? Yur, birgalikda o'g'irlik qilamiz. Qani, yur, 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 ichkariga kirchi. Bo'ldi. Bo'l, imillama. Ketdim. Yur, qol. Yaxshi. Xudo biladi. Ha, texnikalar. Nima bo'ldi senga? Meni ko'rib ranging dokaday oqarib ketdi. Bu nima deganing? Hozir aytaman. Meni urmoqchimisan? Yaqinlashma. Yaqinlashma menga. Yaqinlashma deyapman. Teriyini shirishimni bilib oldimga odamlaringni yuboribsan-da. Hech kimni yuborganim yo'q. Yubormoqmiding? Unda men oldimga kelgan odamlar kim bo'lsa-da? Qasam ichaman, yuborganim yo'q. Balki unutgandirsan. Yaxshilab eslachi. Yubormadim. Esing kirarli, chiqarli bo'lib qopti-yu.
Yaşlı listeçi, yuvar değil mi yok mu? Senden sonra yapman, yuvar değil mi yok mu? Yok, yok, yok. Şuna kadar gen. Kana, orniyden turçu, dur, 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 dur. Kim ki yanına hazır korasan, dur, kimlerim yan, bak val. Yine bir öyle bir korçu, yuvar mı bu din? İflas. Kana yapar. Koşayın ol. Gelaş, gelaş dedem. Koyunu tart, benim işim gerek. Bende sağ ol. Buyruğunuz bacarıldı, kuda biladı öldü. Vay keşir, beni kuda biladı keşir, otur hemen. Babasın gibi mi oldu? Kudu, sıçkan yokşap, çiğleysen ha. Bu ne kasını birinci işim. Kanı, yine bir var uzur sorakınca, bırak onu. Meni keçir, xudo biladi. Shikonga o'xshab chiyillar. Meni keçir, o'tiraman keçir, ahmoqli qildim keçir. Keçir, keçir. Ha, barakalla boplading. Keçir. Boplading, qani turchi. Texnikal bor. Keçir. Agar bolalikdan do'stim bo'lmaganingda allaqachon teringni shilib ichiga somon tiqardim, lekin men unday qilmayman. Xudo biladi, ularga tegma, ular kerakli qog'ozlar. Bilaman, bilaman, keraksiz narsani sen shunchalik ehtiyotlab qo'yarmi deyin. Bu yerda nima bor ekan? Kentikalor, bu eshikni nima keragi bor senga? Politsiya kelib qolsa sekin qochish uchun. Jazo, texnikalor. Usta sparayni kutibsan u. Chibol. Bocha. Nihovga telefon qildi. Imillama. Bo'l dedim. Xo'p. Darling, abi phone mat tutao na. Hotline para darling. Hato. Ya. Ya par fandu. Nima, 10 million? Ertaga onda. Tushunarli. Biz tushundik. Kim keladi? Xudo biladi. Narator. Xush keptilar, Xudo biladi. Kelining chaqir shahloga yo'l hozirlab qo'yaman. Hazır kuramız. Ya bomba. Maşinede bomba varken tez bollarınla rakobar koyamız. Bolların. Hamı orasva bol diyor. Ki? Keçirirsiniz. Biroz mashq qilib olay degandim. Sohib, eshikni tagida meni g'alati odamlar kutib olishdi. Ular kim? Men bir kichkina odam bo'lsam, shunchalik iltifot shartmidi? Nima, tanimadingizmi? Kamina, xudo biladiman. Xudo biladimi, bilmaydimi, menga farqi yo'q. Lekin shu narsani alo bilamanki, men bilan olishganni beli chiqib ketadi. Bu deyman, hoyna-hoy isma pismalari yo'q mu? Uzr, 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 uzr. Farosatdan xudoyim sal siqib qo'ygan. Bu bilan pashshaday izib tashlayman demoqchimiding? Gapir. Nega indamaysan, gapir. Gapir. Bittasi meni o'ldirib bo'lgandi.
meni o'ldirishdan hatto ma'budlar ham xazar qilishadi. Nimaga desang, men o'limdan qo'rqmayman. To'g'rimi, birodar? Menga bu dunyoda yashashni qizig'i ham yo'q, lekin baribir yashashga majburman. Qani, qani kim meni o'ldiradi, kim? Nima qilib tursan, qani ot, ot dedim, ot. Ot. Ko'rdingmi, meni o'ldiradigan hali onasidan tug'ilmagan. O'limdan anavi panduin qo'rqadi. Haram xo'r sheriging bor-u? Ikkaling davlatni ko'zini shamg'alat qilib, noqonuniy yo'llar bilan xo'p pul ishlagansanlar. Bilib qo'y, sohib, panduin to'ng'iz qopsa bormi, holinga maymunlar yig'laydi. Lekin meni o'zga ilojim yo'q. Majburman o'ldirishga. Agar soat 11 gacha pulni olmasam, odamlarim uni narigi dunyoga jo'natib yuborishadi. 11 bo'lib qoldi-ku. Nima deding? Nega xavotir olasan? Hozir qo'ng'iroq ko'raman, balki unga tegishmagandir. Hali 11 gacha ancha vaqt bor, og'ayni. Sisonga sutchilik firmasi. Qaymog'i olingan sut 15 rupiya, olinmagan 20 rupiya. Texnikal o'rni rangi o'chib ketgandi. Rang? Desing joydami o'zi? Sutning rangi faqat oq bo'ladi-ku. Nima, rostami? Rangi oqarib ketganmish. Qiziq ekansiz, qayerdan qo'ng'iroq qilyapsiz o'zi? Men Bahov sohibnikidan. Shunday deng, qancha buyurtma bermoqchi edingiz? Buyurtma berishim uchun vaqt kerak bo'lib qoldi. Agar soat 12 gacha bormasam, birodarimizni qaynoq qo'rg'oshim bilan mehmon qilinglar. Yana qorni ochib qolmasin. Nima deb valdiryapsan? Sigir qo'rg'oshin emas, xashagi edi. Jinni mini bo'lganmisan, nima qala? Uni qara, odamlarimni jahldan aqli g'oziy debdi. Senlar nima baqirib turibsanlar? Savdodagi jamadonni olib kellar, imillamalaring. Ha, tezroq, tezroq. Qana ko'raylik-chi. Juda soz. Rahmat, sohib. Yana bir bor rahmat. Aytganday, odamlaringga aytib qo'y, orqamdan itdek ergashmasin. Agar sezib qolgudek bo'lsam, boshlarga panduni kunini solaman, keyin yana pushaymon yeb yurmalaring, tushundingmi? Men ketdim. Uni qara, ishi qolib, derazadan ketyapmanmi? Yaxshi qolinglar, sohibni odamlari, ko'rishguncha. Xo'jayin, indamay ketaveradimi? Qaya ketardi, bizoni yugurgani somonxonagacha deyishadi. Qani? Meni inspektor Chotti bilan ulachi. Ishtama sohib, inspektor Chotti xizmatingizga tayyor. Ishlar qalay bolalar? Yaxshi deylar, juda soz. Mashina tagidagi jamadonni yo'qot. Tintuni boshlang. Tintishdan foyda yo'q. Inspektor, bu xonadan sichqondan boshqa narsa topolmaysiz. Sen bilan mahkamada gaplashaman. Jamadonni qidirlaring. Inspektor janoblari, qanaqa jamadonni qidiryaptilar? O'zingni gullikka solma, ablaq. Yo'q. Jamadon senda edi-yu. Yo'q. Menga hamma ishlaring ma'lum. Biz politsiyachilar bilan o'ynashma, do'pposlab bo'zib topamiz. Yegan kaltaklaring izingdan chiqdimi deyman? Voy, qo'rqitib yubording-ku. Qani gapir, 10 millionni qayerga yashirding? Seni tayoqingmidi, uzr. Uzr, Chotti. Shunchalik ham kalta fahmmisan?
اگر 10 میلیونم بگنده بو یرده سین بلن ترگن بولر مدم اللا قچان دیلی پیلگی جنو وارگن بومس مدم نما دیدین ا؟ سین خما قالم دین عیبم نما؟ عیبین؟ دولت آدمانی کزگی سردیتلر چه تک باقب اونی کلکه قیگنین استان کلگنین اینده چنگندر سن ایتو اچه؟ توبه نقل کیم میفراز کلدیه کانی کتک؟ قیق قاب که چی ابتا؟ برار گناه قلدیم؟ بو اوز باشم چلیک که خدا بلده؟ هیچ خنده گناهم یک انسپیکتر چوتینه بو وصله انچیدن بیره خوزگم یاد کنی کن گرم دارو بلند سیلک پویدی ابتا قرام محکمه برایلیک اوشنده کورمز کم کم نگرم دارو بلند سیلک کن پیچرسیز قما قالش که حجتیز بارم؟ حجت؟ محکمه گه برای لیک آنه یک کرسه تا حجت ده اوی سین چی مرلی نمک لسن ارلشب چوتی سینم کدوسنه در رو خوشش کدسن مرلی همه نرسه قانونی بولشنی درب داره لیکن قانون سیلرگی اوچ پول ایکنه قیادن برسن سیلر همیانه طوله لرگی لحشلی کلشون قانونگی تپره سرلر کم بغل بیچارانه قابسلرین بوگنه زور نکیت تیگرمان تاشو یرگزد دشن دیمس ما سیزلر بسلرین قانون دیسیزلره ای میلا چه کنید پوی تیگنم دکین چه خورلی کنمیز چای دیگن هم تما با ما ایندی چای نو بلن ساچین آقاری مونکیب کاگلین دیچسن خیلی چوتی احتمال ساچین تو کلب سنگی اخشد کلخم باب کلرم من ایتیاز های های بو نمک خلگنی اوزه خدا بلدن ارکاد بول دیگندم کو خب که اینه با تکنکالار اینسپیکتر چوتی نوز اونه با بلیده یه؟ چوتی که حال با بار وردمزده پل چه؟ کنقل بولمز پلنه ها؟ پلدن هواترلمه بندو پلنه بزگه تیمر مشتمز آلب درده خدا بلدین اوشان چنگلده اینسپیکتر اونو کمکا تکب قویده حاضر نصیبسنه آلایت گم بوزه گرک ای سینی یب قویب سن بخاف سین حال بلمیسن اوشه افلاس خدا بلده بزنه خمه حجتلرمزنه بانک ساب رقملرنه برچه یاسمالرمزنه میانده تارت بالکن همه اوشانو قولده اگر اونرنه تیگشلی جایگه تابشرسه بارمه اونو تقدیره بزنه باشمزگه چشده جونم قرب تیو های چوتی بله اونه چوت دیشت ادا خدا بلدن چکار بار لیکن ساخب حرامه نینگه گپ قیتر گرن خالنم اکی چشم رسم ما بلمن باشم کت ادا برکل اما خوچتون دا دیگن ها همسه بابتو بابتو خیر جونه شاشمه چوتی من تاکسیده کتنه من اوزین گواخ بولدین کزا کزالر منو خرمت کل شده قنه بار ماشینه ناب چکم منو تشلب کسن تشلب کمسم چه؟ انو اشویانه اشکمسن اوز باشم چلگیم باشم یت دگن خنجیق میلا با بلده قنه قزن اوزه قز بالانو خانه زیگه کرشنان آلدن تقلی چگیری قلدینگه کرشنان آلدن قزلر نگه تقلی چمیده توردن تورد کرب کلی ویرشده یو یخشو بولده قره سینگینم آب کردم آخر بو جدیم قمت بوسه کری پول نگه پرنم بقلسن خوی سینجی حیاتم ده مینو چون سیندنم قمتی را نرسه یوک
اگر آسمان دیگه آینه آبیا گینیسین آبیر مگه نامرد استسین بودن دنیانا آستین سکت تشتیمن یکم گیشمن سین سیز حیاتونو تصور کلالمیمن آنتی چمن منگه سین دیگ بخت نتایت کن خدا که خمد و سلام بولسن اوشله من اونی کی کور کنور دیگه ارتیس لردنم چرا لیگو گیتسن خوب دیه بیر یخ من بو کیمی کیمی من نمکی کیمی سن ها یا من آزم دیگه لیب سن یاشه تسکره خراب دیره من کیب کورسد چه رمز دو بیده من اونی کیمی من کشم سمی من نیگه نمه یخ مادمه گویا دیار آلماشتر باقی دیارم من فقط قنقه کیمی نایت سین گولگنه خدا بلده سین که دادگین گپم بار من سینم اشو قیمز من نمه گیر چونکی من حالی بیشو تایار بولمدیم من یه نمه بو گیده چرالی کنم یه نمشو نقدر یپمان دو باسه کیمی یپد کیب اولا برمیالا همه سینو کتو ترپد کم کتاده یه خدا بلده اتمدم بگن اشتا بالامزن بلاغت یاش تویه خدا بلده اولارن توینو اوز سابدن قبیر مخچه تویگه بطور محلن اتگن تیز راه باسکه توش یور چوپال اما که من آب کلدم عجایب شراب ایچین Menga bir narsani tushuntirib bersang. Xo'sh, ana u inspektor Chotti. Xo'sh, umringni qamoqda chiritaman degandi. Xo'sh, lekin nimagadir o'zi olib kelib qo'ydi. Bu qandoq bo'ldi ekan, ha? Xudo biladi. Bu xudo biladimi, u xudo biladimi? U xudo biladi. Men ham hayronman, Chottini qilgan ishi to'g'rimikin? Xudo biladi. Ahmoqlik qilganini sezgandirda xudo biladi seni oting qalaqib xudo biladi bo'lib qolgan bu savolga javobni o'zing ham bilmaysanmi
Ramjani, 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 Ramjani,
साला आएगा कि नहीं आएगा, कब तक इंतजार कराएगा? घड़ी देखूं, यहाँ भाव बैठा है, यहाँ मैं बैठा हूँ। काल खुदा बिलाद है, केला काल। बिजी को भी इंतजार कर दें, शकेप सैन। हायरली शुचन मैंने बोतन दुनिया को क्या कुत्ता दिया मुश्किल दायमस मो टेक्निकल और नमद दें। Ali menga ichi xudo biladi. Bizlar nima istaysan? Men bu yerga sadaqa so'rab kelganim yo'q. O'zimni haqimni, ulushimni so'rab keldim. Meni bu xonamda ozmuncha pul ishladilaringmi? Mana bu tulkiga qancha bergan bo'lsa, menga ham shuncha berasan. Hech narsa bermaganman deb meni laqillatib ko'rma. Hammasini hisob-kitob qilganman. Mana, o'qib ko'rchi. Bu ma'lumotlarni qayerdan olding? Sohib. Kasalni yashirsang, istmasa oshkor qiladi deyishadi. Shunaqami? Texnikalar. Qing'ir ishni qiyg'i doim chiqadi. Mendan qancha yashirmalaring, baribir topib olaman deganman pandoga. Mana topdim. Ham tovog'ing meni daryoga olib borib sug'orib olib kelmoqchi bo'ldi, lekin qancha urinmasin, maqsadiga yeta olmadi. To'g'ri aytayapmanmi, texnikalar? Gaplaringga qo'shilaman. Lekin biz o'z ishimizni samirdan keyin boshlaganmiz. Shunday bo'lsa ham seni chetga chiqarib qo'yish niyatimiz bo'lmagan, ishon. Mana u boshqa gap, sohib. Tushungan odamni sadaqasi ketsa arziydi. Shunda olgan ishni davom ettiraverish kerak. Aqlingga qoyilman, uka. Lekin bu ishni bittagina lekini bor-da. Pandudan olgan qog'ozlaringni bermasang bo'lmaydi. Nimagaki o'sha qog'ozlar bo'lmasa bizga hech kim ishonmaydi. Bizni ishimizda sheriklar bir-biriga ishonmasa chatoq bo'ladi. Tushundingmi? Shunaqa degin. Kimni laqillatmoqchi bo'lyapsan o'zi? Mo'g'on birligingni ko'zlaring aytib turibdi-yu. Bir eslab ko'rgin, nechta sherikni chuvchurganligingni, a? Agar meni ham ahmoq qilaman deb o'ylasang, xato qilasan. Xo'p, anoyini topsam, birodar. Meni mana bu polvonga o'xshab laqillatmoqchisan. Shunda ekan, o'sha qog'ozlarni umringda ham ko'rmaysan. Nima deding, texnikalar? Toy, nimaga menga yopishib olding? Seni qilgan nayranglaring allaqachon meni cho'ntagimdan tushib qolgan, shuni bilib qo'y demoqchiman. Yaxshi, yaxshi. Shunaqa ekan meni o'rtaga tashtirma. Menga qara, xudo biladi. O'sha qog'ozlar senda turdi nimayu, menda turdi nima? Muhimmi ish bitsin. Gapim to'g'rimi, texnikalar? Çiğler makineden. Oya amaki, nima qilyapsiz? Nara tar etvacha. Nima qilyapsiz? Bunga nima haqqingiz bor? Ertalabgacha bu yerni tep-tekis qilish buyurilgan bizga. O'sha buyruqni ko'rsating menga. Buyruq, mana buyruq. Landavor. Maskullaring, tinchlaninglar. Qonsirab qoldingmi? Qani tiq pichog'ingni, tiq. Nega qarab turibsan? Ur pichog'ini, ur. Nega endi bo'shashib qolding? Hozirgina vajohating zo'radi-yu, hammani yeb tashlamoqchi eding. Qani ur pichog'ingni, barchani oldida zo'ravonligingni ko'rsat. Bir ko'rsin, bo'lmasa men o'zimni kimligimni senga ko'rsatib qo'yay.
Bunga nima deysan? Hozir peshonangdan dash ochib qo'ysam, onangni ko'rasan. Qani o'r pichog'ingni. Agar omon qolsang, o'ldim deyaver. Osmonga chiqsang, oyog'ingdan yerga kirsang, quloqingdan tortib olaman. Qani undan keyin onadan tug'ilganingga pushaymon yediraman. Mana bu qovoq miyangni yaxshilab ishlatib ko'r. Keyin yaxshisi mudo qilamiz. Sen pichog'ingni qaniga tiq, men to'ponchamni joyiga qo'yaman deb bafurcha gaplashib olamiz. Rozimisan? Ha, barakalla. Qani pichog'ingni qaniga tiq, og'ayni. Endi gapir-chi. Kim yubordi seni? Kim yubordi? Gapir dedim. Kim? Gapir. Pandu. Sen bu ishga aralashma, xudo biladi. Bu yer sotilgan. Esingda bo'lsin, texnikalar. Bu yerga qo'lni cho'zgan odam men bilan hisob-kitob qiladi. Oqibati o'zingga ma'lum. Sen ham bilib qo'y. Sherikchilikni chidaganga chiqargan bola. O'chir ovozingni. Yaxshi. Men tushunaman, lekin bu xavchi, bu xavf tushunarmikan? O'sha yerni 100 millionga gaplashgan. Tamam. Eshitaman. Eshitaman. Pandu, nimaga odamlarimni qaytarib yubording? Ertalab yer seniki bo'ladi demaganmiding? Yer panduniki emas. Kim u gapga aralashayotgan? Kim bo'lardim men, xudo biladiman. Yer sotilmaydi, bergan pullaringni qaytarib berishadi. Pandu, nima deyapti? Menga pul emas, yer kerak, yer. Yerni olaman deb ovora bo'lma. Oy tvasha, yashashdan umiding yo'qmi deyman. Men bilan o'ynashma. O'sha yerdagilarga qo'shib sen ham o'sha yerga qolaman. Oy Pandu, qaysi ko'rdasan? Unga tushuntirib qo'y. Yaxshi, tushuntiraman, tushuntiraman. Namuncha besabrsan. Hali ertalab bo'lgani yo'q. Bu odam gapga ko'nmaydi. Agar bu xafa etsa-chi? Buni ham gapini sarichaqaga olmaydi. Ay dona voy ey. Ko'zlaringga qarasalaring bo'lmaydimi? Voy kim bor? Yordam beringlar, yordam. Yo'q, yo'q. Bu nima qilganing, xudo biladi. Uni o'ldirib hamma ishni rasvo qilding-ku, tentak. Shuncha pul qo'lga tushadiganda hamma ishni rasvo qilsan. Kelib-kelib o'z sherigimizni o'ldirasanmi? Buncha baqirasan, Pandu. Kaminaga rahming kelsin. Quloq pardalarimni yirtib yuboray deyapsan-u. Ey Pandu, esing joyidami o'zi? O'z sheriklarini o'ldirganini qachon ko'rgansan? Kim aytdi senga meni o'ldirdi deb? Gapir! Oy, sho'ram. Gapir deyapman. Gapir, kim o'ldirdi? Sen buni bilasan. Uni kim o'ldirganini bilmayman, ishoning. Bilmayman degin. Oy, bu nima qilgani, o'ldirib qo'yadingmi? Hayt orqaga. Gapir, kim o'ldirdi? Gapir! Gapir deyapman! To'xtang! Gapir! To'xtang! Begunoh bolani nega urayapsiz? U begunoh bo'lsa, jinoyatchi kim? Jinoyatchi kimligini o'zingiz yaxshi bilasiz. O'sha jinoyatchini oqlash bahonasida bu bechora bolalarni suquvga solyapsiz. Bu bolani tarbiyasini sen buzgansan. Mehribonlik uyi bahonasida katta yerga ega chiqib olgansan. Ularni harom yo'lga boshlayapsan. Uzing ularni! Yaxshilab savala. Bravo!
Nega o'ldirding uni? Nega o'ldirding uni? Nega? Poltoy nima bo'pti? Kerak bo'lsa sen ablaqlarni barini qirib tashlayman. Bu xavanchini qotilini topmaguncha shu yerdan bir qadam ham jilmayman. Shuni yapsanlarmi? Abloh. Qani gapir. Bahovanchani kim o'ldirdi? Gapir. Gapir. Kim o'ldirdi uni? Gapir. Aytmasang joningni sug'urib olaman. Men aytaman kim o'ldirganini. Qani o'g'lim gapirchi, kim o'ldirdi uni? Altı o'ldirdi. Izvachcha. Kel, yaqinroq kel. Mana qilgan ishing oqibatini ko'rib qo'y. Zora endi aqling kirsa. Baltu endi 14 ga chiqqandi. Bola bechora o'z orzu umidlarini o'zi bilan olib ketdi. Armonda ketdi. Baltuning o'limi so'nggisi emas. Erta-indin boshqa bolalarini ham shu taqdir kutyapti. Bularni barini sen rejalashtirib qo'ygansan, sen. Bugungacha ularning orzu umidlari katta edi. Ammo bugun ular puchga chiqdi. Bola bani solini hol. Qay tomonga qayirsang shu tomonga qarab o'sadi. Sen ularni teskari tomon buryapsan. Bugun palto ketdi. Ertaga Sobir ketadi. Keroki undan keyinchi. Chetuni gali keladimi? Yo'q. Yo'q. Ey Murli. Bu bilan poltoni sen o'ldirding demoqchimisan? Xato qilasan og'ayni. Ishonmasang mana bulardan so'ra. Qani gapirlaring. Buni men emas, ana ablaq politsiyachi o'ldirdi. Ha, to'g'ri, politsiyachi o'ldirdi. Lekin o'sha politsiyachi nega to'g'ri biz tomon keldi? Nima bu bilan ket demoqchimisan? Yaxshi ketaman. Men bu yerga o'z xohishim bilan kelganim yo'q, majburan keldim. Meni bunaqa ta'na ma'lumotlarga toqatim yo'q. Bo'pti, ketganim bo'lsin. Yana bu do'st emish. Nara turlaring, qochsharing. Keta turib xudo biladi menga nima deganini aytaymi? Men bilan birga ketdi-da. Men bo'lsam xuddi yosh bola deb o'jarlik qildim. Nimaga yo'q deyapsan, ha? Chunki men seni sevmayman. Qo'ysang-chi, yolg'on gapiryapsan. Yolg'on. Qani yolg'on gapiryapman deging-chi? Yolg'on gapiryapsan, ha? Men siz hayot kechira olmasligini, bu yorug' dunyo ko'zingga qorong'i ekanini ayt. Bo'lmasa bu dunyoga o't qo'yib yuboraman. Gapir. Gapir. Mana endi tushundim, nega bunday deganingni. Hammasi Murli tufayli. O'sha nomard polkun o'limda meni aybdor deb hammani boshini aylantirib qo'ygan. O'zing o'ylab ko'r. Men bu ishni kimni deb qildim?
اگر اوزین اولاب قیلنسان دیسین خطا قلسان بو ایشنی بولالر رو اولاب قلدم اگر من اوشی فلوسنو اولدرمگنم ده خالر این نمه گچرده بولالر باش براسیز خالر دیو خوش اوشی مورلی بولالر نه قیرگو بارده اولار یعنی کچه کویده سرسان بول پال شرمده یعنی ایلگرده که اغرلی کل شرمده سنی چون دین قیرده یشرده گپر دوره ایتب ده bo'lmagan gap. O'zing yaxshi bilasan, men uni emas. Seni sevaman. Lekin Xudo biladi, sen sevadi. Nima, Xudo biladini deb o'z sevgimni qurbon qilishim kerakmi? Qurbonlikni Xudo biladi qilyapti. Tug'ilishi bilan ona bag'riga emas, axlatxonaga tushdi. Katta bo'lgach odamlardan mehri oqibat emas, kaltagu tanbihlar oldi. Bolaligidan kaltak ostida o'sdi bechora. Hattoki men ham bugun uni tushunishga harakat qilmadim. Ko'kragidan itardim. Mila, men qilolmagan ishni sen qil. Xudo biladini faqat sen to'g'ri yo'lga sola olasan. Esingdan aytgan gaping. Sen uchun hamma narsaga tayyorman deganding. Endi meni gapimni eshit. Hamyola. Seni jondan ortiq sevaman. Agar meni desang, Xudo biladi, bu yo'ldan qaytar. Mela, bugun juda ham ochilib ketibsanmi, ha? Mana, sendan qolishmaslik uchun men ham odam bashara bo'lib oldim, qaray. Endi biroz dam olaylik. Kim bor? Qoch. Ele. Ushla. Hadi, yera qol. Xayrli kech, janob. Xayrli kech, xayrli, xayrli. Bugun bu koshonada faqat men mehmonman. Hamma joylarni sotib olganman. Hashamatli joy ekanmi, ha? Boya qayoqqa boramiz deb so'ramading? Sen yonimdasan, nega so'ray? Rostdan, meni rosa xursand qilding. Ko'lini to'qqil, yaxshi dam olamiz. Bugunni bir umr orzu qilganman. Nimaga xomirsan? Ey, Zoqiy! Sen ham kular ekansan-ku. Nimaga kulding, Zoqiy deganim uchunmi? Seni deb shunday dedim. Odamlarni kuldirish menga azaldan odat bo'lib qolgan. Janob, tentak taomnomani menga emas, xonimga uzatdi. Marhamat. Aytgancha, ana u musiqachilarga aytib qo'y, men chetellik emasman, hindistonlikman. Menga hincha ashulalar ko'proq yoqadi. Qanaqa ashula? U nima deganing? Qanday ashula eshitmoqchilar? Ey, bas qillaring.
Nima balo, tanglaylaringni chet el musiqasi bilan ko'tarishganmi? Tingir-tingirlaring jonga tegdi-yu, hayotingda hech eshitmaganmisan hind qo'shiqlarini? Eshitmagan bo'lsang, hindman deb kerilma. Unda o'zlaridan bo'lsin, jonim bilan yaxshilab eshitib ol. Hey, apun ki life ka hai tu, pehla love song. मालूम नहीं क्या राइट है क्या रॉन्ग
یه مکه خلیم اخلامه دیزم نمکه تنچلیم همش کرو نسیز کزلرز کزیاش نمه بوده گپرسیش چه نمه نگپره نمه دی قناه که من سنگه کم من اوزا خزمتکار ما اونه قدمه اما که آخر من سنگه قچان گپه من بولمه ایشید آتا آنه این خلاکت تل شراب قزاقه گرنده سن بیش یاشته ایدی اوشنده من سنگه اما که ایم هستم آد دیگه نبر خزمتکار آدم خلاص توره تن آلمه هن سنی کتا آدم زیالی انسان قلب استرال مدم اما توره تربیه بیرش که حرکت قلدم بله من امکه سیز بچه میخریزی مینگی برگنسیز آتا آنم یوخ بولشسه ده اولردن یوخلیگنی هیچ قچون بلدرمگنسیز تورسن ایت قزم اگر اولر حیات بوگنه ده هر کنه من اشناقه کچ کالرمدین نما خزمتکار مندب اوز خالنگه قویب قویشم کریم اوزمی هیچ نرزنه کورمگلیگه سالشم کریم بو گپنه باشلب یخشی قلدیز انچه دن بیرو کتردم من هم کومیلم نیازو آلمان اما که گپم گیشانیم من اتانم نه ارواغ نه چرقلت دادیگن سیز نم خوزیزگی تک با قول مدیگن ناجه حرکت قلگنم یک اگر شون دیدیم اولیات که بولسنگیز خطا قلسیز اما که جان ایشانی اون دا خدا بلد بلن یارم که چگه چه یورشی نه نمدل چشنش ممکن اما که سیز منو بالالگیمنا تربیه قلدیز وای که یت کستیز بونو نمدید چونش ممکن مرلیس باش پانسیز بالالرن بر یرگه توپلب تربیه لیبتا اوقت یبتا بونو قنده چونش ممکن من هم خدا بلدنه تربیه قلمخ چمن یگانا آرزویم شو اما که چون مرلی ایچی سنین که خدا بلدن توری یلگه سالسا بلدن خدا بلد یگرمه بیش رو بیگ بیرزم ما یا برمیم ای برمیم یگرمه بیش رو بیگم یگرمه تس خرق رو بیگم کیپ قانه ارزانم یلا اقل یورم سالر ما ولی اینه تارت میشیم با ای اینده تولگم بسن سندن کورا کپرا کویلا یرتکن ما اونه که کتا کت ما قانه محکمه گه یرچه او شیرده گبر شمس بار مگن نامرد اول چوتی نیچه قرر نما دادین تو چه نما دادین نما چوتی آتای ما سنه محکمه گه قنده آب کتکن بلسن شونده آب کت قویسن شونده ایم مینه بولمسا کم نما مینه تنما دیم بلسن مین کم من خدا بلدن آدم من مرلی امکه قرن گزیده ده نمالی بیازشتی مرلی هم تواقی خدا بلده اوچون جنایتچیلر تربیه بیریمد بالالرگه تربیه بیرش نقاب آسده مرلی دولت یری و پلدن فادرانه بالالرنه ایگری یولگه باشلمه مهربانلیک اویو و یرنه ساتب آلماخچی بلگن جناب بخوانجنه مرلی خدا بلدنین خولو بلن اولدرتر بیبارگن بخوانج جنابلرنه کم اولدرگندن قطعی نظر بو فکر مرلیدن چکن انک بلرنه بار بختان نگه چونمیسیز مینه نامانه بلغش اوچون قلینگن تخمت اولر پالیسیا بلن هم تل بریدش بس قل یلگر را یم اسلیندن کپلر شکایتلر چکنده اما بونسی بردن آشب چشده بس سنی بالالرنی تربیهلش حقوقدن مغروم کلمز و ایشینی ارتگی یا سوکی آشرمز اینده بانددن فریبگرلگین چون سرق چکایم آلالمیسن من اشنقه اخر ساخت یتر شکایت گرمیم گبونی اشتیلن بالالر نما بولده مرلی امکه بگن نانشتگی سوت بولمیده مه؟ مرلی امکه بو اوقات دس خوب قروق سوکو
qilasiz o'yaning? Menga to'lasa tut dedilar. Kibina menga ninni yati. मुरली भैया अभी अभी एक आदमी आया था जो आपके लिए पैकेट दे गया है। ना तक मत कर रे राम जाने तुम हद से बाहर होते जा रहे हो। आज अपन सारा हद तो डाले करे साला तोड़ दो लेकिन याद रखो इसके बाद तुम बेला का मुंह नहीं देखोगे। hey, आखिर तू चाहता क्या है रे? अपुन तेरे को शादी के लिए बोलता है तू ना करता है क्या खा जिंदगी अपुन को ऐसे ही दर्शाएगा? मैंने कहा ना जिस दिन तुम ये गैर कानूनी काम छोड़ दोगे मैं तुम्हारी हर बात मानूंगी। प्यार के बीच में कानून को काई को लाता है ये जानने के लिए कि तुम किससे ज्यादा प्यार करते हो मुझसे या अपने धंधे से। रोज साला इसी पॉइंट पे लाके अपुन को खलास कर देता है। हाँ बोल रहे भेज हे बेला अगर अपुन तेरा बात मानेगा तो तू अपुन का बात मानेगा क्या? हाँ हे ऐसा नाराज होके गाय को बोलता है अपुन का हाथ में हाथ देके प्रोमिस करना साला उसको देखकर अपुन से दूर काई को जाती है वो कबाब में हड्डी थोड़ी ना है अपुन का दोस्त है मगर मुझे तुम्हारी दोस्ती नहीं चाहिए रखो अपने रुपए। Sen joyda mana qilyapsan? Xudo biladi, seni kimligingni yaxshi bilaman. Shu pullarni bersam menga nisbatan fikring o'zgaradi deb o'ylayapsanmi? O'lsam o'laman, lekin bu pullarni olmayman. Nima qomas ekansan, ularni esa boshqami? Bular ham boshqa pullar chiqqan yerdan chiqqan. To'g'ri, bular ham o'sha yerdan chiqqan. Lekin ular qanday topilgan buni o'ylab ko'rdingmi? Norashida bolalarni to'g'ri yo'l bilan topilgan pulga boqish kerak. Ey birodar, ochingdan o'lging kelsa o'laver, lekin bolalarni och qolishga yo'l qo'ymayman. Ularni bu kuyga tushishiga kim sababchi ekanini o'ylab ko'rdingmi? Bularni bariga sen sababsan. Seni fosh qilaman. Sen og'ayni ochlikdan miyang aynab qolgan ko'rinadi. Nimalar deyapganingni bir o'ylab ko'rsang bo'larmidi? Meni aqlim joyida, lekin seni miyang aynagan ko'rinadi. Oxiratingni unutgansan chog'i. Bas qil. Menga aql o'rgatma. Buning nima bo'lgan o'zi? Nasihat qilaverib jonimni hiqildog'imga keltirdi-yu. Menga qara, bora, jo'na, yaxshi bu yerdan ket. Men nasihat qilayotganim yo'q. Bo'lmasa nima qilyapsan? Ko'zga ko'ringan har bir odam menga nasihat qilishga urinadi. O'zimni aqlim bilan tinchgina yashashga yo'l qo'ysanlarmi yo'qmi? Bas, yetar endi. Menga qara. Kimsan o'zing, ya? Kimsan? Kim bo'lardim? Men vijdonli halol odamman. Shunday ekan, unda nega bolalarning taqdirini o'ylamaysan? Ayt unga, Mela. Nimaga gaplarini tushunishni istamaysan? Sen ham tushunishni istamayapsan-ku. Men aytadigan gapimni aytib bo'ldim. Bu yoqqa bilganingni qil. Endi yalinib yolvorsang ham qiyo boqmayman, assalom. Buni hayot deydilar. Xudo biladi, kim yalinishi hali noma'lum. Tentak, o'zingni o'ylamasang bolalarni o'yla. Ularni ochdan o'ldirmoqchimisan? Bechora bolalar. Maqsadingga yetdingmi? Bu nima deganing bo'ladi? Ularga biror gap bo'lsa, bu dunyoda qanday yashayman axir? Unda aytganini qil. Nimalar deyapsan o'zi? Boshqidu chin dildan gapirayotgan bo'lsa. Menga hasad qilganidan shunday deyapti. Meni boyib ketganimni ko'ra olmayapti. Murliya? Nimanga hasad qiladi? Nimamga hasad qilardi? Meni turmushimga, yeyish ichishimga, qo'limdan hamma ish kelishiga. Agar o'sha mehribonlik uyini qaytarib ololmasa, battar jig'i biron bo'ladi. Nimaga xudo biladini ishi baroridayu, meniki pachava deb. Mana men hech kimga hasad qilmayman. Nimaga desang,
Meni kim ko'rsa salom beradi. Meni hamma narsam bor. Pullarim, do'stlarim, mashinam. Qolaversa sendek go'zal yorim ham. Seni yorimda ko'rib ham jon poni chiqib ketgan bo'lsa ajab emas. Qoyilman, senga xudo biladi. Do'stlikni ham do'ndirar ekansan. Do'sting seni deb o'z sevgisidan voz kechsa-yu, sen uni haqorat qilsang, barakalla. Nima deding, Mela? Voz kechdi? Sendan voz kechdimi? Murli. Ha. Meni deb, ha? Ha, seni deb. Senchi? Men Murli uchun jonimni ham beraman. Mela. Murli... Nega bunday qildi ekan? Negaki u o'z uchun yashamaydi. Yoshligida senga o'xshagan daydi edi. Endi qarachi. Begona bolalarim deb o'z hayotidan voz kechishgan tayyor. Agar seni muhabbatingga javob bersam, to'g'ri yo'lga kirarmikansan deb o'ylagandi. Sen bo'lsang, o'zgarmading. Tashlandiqligingcha qol. Og'zingga qara, og'zingga. Yana bir bor tashlandiq desang, chakagingni o'chirib qo'yaman. Bundan chiqdi, o'sha murling aytsa, buzuq ayollardek jismingni sotar ekansan-da. Dayran boshlik qilib, meni qayta tarbiyalamoqchi bo'ldingmi? Men ahmoq, seni haqiqatdan sevadi deb o'ylab yuribman. Sen bo'lsang, jov sumallik bilan qo'ynimni puch yong'oqqa to'ldirib yuribsan. Menga sendek qizni keragi yo'q. Kerak bo'lsa, senga o'xshaganlarni son mingni topaman. Men buzuq emasman. Ha, buzuq emassan. Lekin qilgan ishing unikidan battar, jona. Qo'ydim. Nima? Janob muxbirlar, bilmay turib bo'lar bo'lmas gaplarni chop etishlaringizga yo'l qo'ymayman. Uydirmalarni yozib nahot vijdonlaringiz qiynalmasa. Ro'znoma jamiyat oynasi, biz jamiyatimizda bo'layotgan hodisalarni chop ettiramiz. Bas qiling sapsatani. Sizlar uzun quloq gaplarni eshitib o'zingizcha xulosa chiqarishga ustasizlar. Haqiqatni esa doim chetlab o'tishga harakat qilasizlar. Bundan chiqdi Bahavanjani o'limida seni qo'ling borligi yolg'on ekanda. Men sizga bor haqiqatni aytib berishim mumkin. Faqat avval bir savolimga javob bering. Bahavanja bu yerni qanday qilib sotib olmoqchi bo'lgan? Kimlar bilan til biriktirganini bilasizmi? U Bahav va Pandu bilan til biriktirgan. Bahavanja o'ldirgandan keyin Choti begunoh Paltuni o'ldirib yubordi. Uni ham o'shalar bilan tili bir bo'lgan. Mana endi haqiqatni eshiting. Ularning maqsadini xudo biladi, sezib qolgan. Bahav agar u indamasa 10 million rupiya bermoqchi bo'lgan. Mana sizga haqiqat. Bu murli haddidan oshib ketdi. Agar izimizga tushkudik bo'lsa, holimizga maymunlar yig'laydi. Vaqtida uni ovozini o'chirish kerak. Ey Pandu, agar murli yo uni bolalarga biror gap bo'lsa, o'ldim deyaver. Ikkala quloqing bilan eshitib ol. Do'stim bo'ladi, do'stim. Do'stim deydi ya. Do'st shunaqa ish qiladimi? Axir u seni ham, bizni ham boshimizga yetmoqchi. Men bunga chida olmayman. Hey, bas Pandu.
Ahbaratın için bu mışmışlar başlangende men Murli'ni aldıge. Öz adamımı yuvargendim ama Murli meni şartlarım ya konmay. Barbar sellerini kırdıkarlarını faş kalamandıp da. Şundayken birer çare görmesek bu neydi? Onu yok açık gerek. Menden olgan hujjatlarni unga bergan mısan? Esing joyda o'zi? Gapir bergan mısan? Hammamizni boshimizga yetadi-yu. Qo'lingni tort. Tort dedim. Tort qo'lingni. Shoshma. Ishimiz juda ham chatoq, birodar. Sen yaxshisi bir ish qil. O'sha qog'ozlarni barini menga ber. Inekin do'stingga yaxshilab tushuntirib qo'y. Bordi-yu bizga. Tan bergudek bo'lsa, ko'plab begunoh odamlarning qoni to'kilishi mumkin shuni bilib qo'ysin. Mayli, do'stingga tegmaymiz. Ammo yaqinlarini sog' qo'ymay. Yo'q, unday qilma. Yaxshi, men o'sha qog'ozlarni barini senga olib beraman. Do'stimga ham tushuntirib qo'yaman. Lekin sen ham mana bu ablahga ayt. Qadamını bilib bosib yursin. Seni şu yerde kutamız, Xudo biladi. O'chir. Bor qara. Kapitan, odamlarini olib mehribonlik uyiga bor. Xudo biladi kelishi bilan oq hamma yoni portlatib yubor. Qarmoq qiylinda ahmoq. Lekin Xudo biladi anoyilardan emas, o'tib ketgan ayyor u. Yetib bormasa portlatish kerak. Choti, men panduman. Meni gaplarimni yaxshilab eshitib ol. Hozirroq mehribonlik uyiga bor. Xudo biladi ham yetib borgan bo'lish kerak. Qanday qilib bo'lmasin uni qo'lga ol. Portlash sodir bo'lganidan keyin jinoyatchi sifatida qamoqqa tiqasan. Qarabsanki shuncha begunoh odamni qon to'kilishda Xudo biladi aybdor. Bahavanjini o'limini ham unga yuklaysan. Sud uni o'limga hukm qiladi. Qarabsanki o'sha tashlandiq otilib ketadi. Tushundingmi? Xudo biladi, texnikalar o'ladimi yo Xudo biladimi. Lekin bugun pandu meni dog'da qoldirding. To'g'ri qilding, Xudo biladi. Juda ham to'g'ri qilding. Bu haramzada ilonning yog'ini yalaganini bilgandim. Shuning uchun uni ma'qullayotgandim. Eshik ortida turganingni ham biluvdim-da. U bilan o'yin o'ynayotgandim. Nima, ishonmayapsanmi? Ishonmasang, o'sha kapitanga qo'ng'iroq qilib ko'r, rostini aytadi. Thank you.
Tirimiz sohib? Tiri bo'lganda ki, tamom. Ibodatxonaga partizani kirishi mumkin emas. Sen ablaqlar ibodatxonada jinoyatchilar va qotillarga panoh berasanlar. Politsiya u yerda tursin, butun armiyani kiritaman. Eshitdingmi, armiyani? Kimsan o'zi ibodatxonani biladigan? Gaplarimni yaxshilab eshitib oling. Xudo biladi, qutqarish uchun biz jonimizni ham ayamaymiz. To'g'ri gapni ayamaymiz. Ha, ayamaymiz. Yaxshilikcha yo'l berlaring. Bo'lmasa hollaringga voy. Meni cho'tdi dedilar, sendagi itvachalarni. Minglab qonini to'kkanman. Senlarni ham qonlaringni daryo qilaman. Bo'shatlar yo'llar. Ek baat yaad rakh. Agar aaj tune goli chalai, to ek jang chhid jayegi. Ek aisi jang jisme main bachu ya na bachu. झूठे नहीं बचेगा। अगर तुम्हें हराम के पिल्लों से इतना ही प्यार है तो राम जाने को मेरे हवाले कर दो। तुम में से कोई बचे या ना बचे, मगर आज राम जाने नहीं बचेगा। ठीक है, मैं राम जाने को लेकर आता हूं। Xudo biladi, bari tugadi. Yur, ketdik. Bilasanmi? Sen kelishingdan oldin shu haqda o'ylagandim. Ha, bari tugadi. Yur. Yur, ketdik, ketdik. Hey, Chorti. Ishongan tog'laring asfalat sofinga ketganini bilmaysanmi hali? O'sha bu xavingam, texnikaloringam allaqachon tamom bo'lishgan. Xudo biladi. Sen jim bo'l, ko'p gapirvording, oldimga tush. Endi cho'chi, seni himoya qiladigan ham tovoqlaring yo'q. Boshlarini yeyishdi. Agar qimir etguday bo'lsang, murlini otib tashlayman. Uni o'limida sen sababchi bo'lasan. Qarabsanki, qafasning orqasidasan. Bu qanaqasi? Jimbol, qani gapimni eshitlaring. Qurollaringni tashla, bo'lmasa uni otib tashlayman. Bollaring, bollaring, tashla qurollaringni, tashla! Uni aytganini qilinglar. Shunga shuncha vaqtimni oldinglarmi? Qani yur, yur, yur dedim senga. Chotdi qo'lingdan kelsa tutib ol. Come
yomon bo'ldim shekilli. Sohib, o'qdan bo'mbo'sh ekan. Murli, nega meni pana qilding, nega? Qayerga tomon qolding? Sen ham hali kecha tirikmisan? Qariyam, yaxshi ham do'stim yaralandi, xolos. Agar Murli xalat bo'lganda bormi, omon qolmasding. Mana shu qo'llarim bilan yuragini sug'urib olardim. Nimaga Murli noting, ya? Murli senga nima qilgandi? Seni dushmaning meni nega uni otding? Mana ro'parangda turibman. Ot meni, o'ldi. Bolaligimdan menga kun bermaysan, bilib qo'yinglar. Men uni kaltagini bolaligimdan yeb kelaman. Katta bo'lganimdan keyin ham menga zug'umin o'tkazadi. Yo'q, kaltaklaydi, yo'q, qamoqqa tiqadi. Nimagaligini bilasizlarmi? Nimagaki uni politsiya kiyimi bor. Bu kiyim emas, niqob. Shu niqob ostida o'z jinoyatlarini yashirdi. Agar shu kiyim bo'lmaganda, meni yonimga yaqin ham yurolmasdi. Allaqachon arsh a'loda bo'lardi. Hozir hammani oldida seni haqiqiy afti basharangni ochib tashlayman. Agar shu kiyiming bo'lmasa, chumchiq pir etsa, yuragi shir etadigan qo'rqoq va noshudsan. Yaxshiyamki shu kiyiming seni odam qilib turibdi, bo'lmasa, aslida chirgan tonkasan. O'char ovozingni. O'zing kimsan, nasl nasabing kim? Axlat xonadan topilgan bir haromizal, tashlandiqsan. Qaraya. Sen meni haqorat qilyapsanmi, inspektor Chotkin ya? Bilasanmi, men kimman? Kimsan? Meni Chotki dedilar. Agar shu bugun sen itvachani suyaklaringni mayda-mayda qilmasam, tug'ilganingga pushaymon qildirmasam, Chotki otini boshqa qo'yaman. Qaranglar, to'pponchani ko'tarib olib maqtanishini. Barakalla Chotki. Mard bo'lsang, qurolsiz maydonga tush, odamlar ko'rib qo'ysin seni kimligingni. To'pponcha bilan men ham maqtana olaman, ammo meni to'poncham yo'q. Men faqat o'z qo'llarimga, o'z kuchimga ishonaman. Shu qo'llarim bilan bo'g'zingdan olaman bir kun. Erkak bo'lsang, to'pponchingni otvorib, yakkama-yakka olish. Otvor to'pponchingni, otvor dedim, erkak bo'lsang, qani? Ahmoq, to'pponchani tashlashing kerak emas edi. Hey! Tinchlaning. Tinchlaning. Shunday janoblar. Xudo biladigan qo'yilgan aybni asossiz deb hisoblayman. U o'zini himoya qilish maqsadida Chotini bexosdan otib qo'ygan. Uni aybi yo'q. Hay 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 hay, janob advokat. Nega meni oqlashga urinyapsiz, a? Kindildan bo'yningga olaman. O'sha muttaham xavni ham, uni malayi panduni ham, mana u ityaloq Chotini ham men o'ldirdim. Xo'sh, endi nima qilmoqchisiz? Jazolamoqchimisiz? Bemalol. Jazolayvering. Bu dunyodan allaqachon to'yib bo'lganman. Ko'ryapsizmi bu odamlarni, nechog'liq adolatparvar, nechog'liq sobdilligini? Uchta odamni boshini yesam ham meni oqlashga urinishyapti. Buni sababi nimaligini bilasizmi, janob sudya? Ular yaxshi bilishadi. Ularga meni pulim kerak. Pul desa nafaqat qonunni, o'z iymonini, hatto vatanini ham sotadi bular. Bu nafsob qollar pul deb zinat orttirish yo'lida hech narsadan toymaydilar. Lekin kambag'alga bir peysa ham bermaydilar. Nimaga desangiz, ular pul qurbonlari. Shunday emasmi? Bir peysa ham bermaysizlar. Sizlar bu dunyoda pul orttirish yo'lida hech narsadan toymaysizlar. Shunday ekan, menga o'xshaganlar ham sizlarni yo'lingizni tutadi, jinoyat yo'liga kiradi. Sizlar meni o'limga mahkum etasizlar. Ammo sizlarni kim mahkum etishini Xudo biladi. Men yolg'iz emasman. Mana ular ham menga o'xshagan Xudo biladilar, ko'rib qo'ying.
Bu bechoralarning aybi nima? Qonunni toptab harom pul orqasidan quvuvchi shaxslar bor ekan, xudo biladilar tug'ilaveradi. Sizlar bizni emas, xalqga, cho'tiga, panduga o'xshaganlarni sud qilishinglar kerak. Toki bizni oramizda adolat qaror topmas ekan, menga o'xshagan xudo biladilar tug'ilaveradi, yodingizda bo'lsin. Chaling, chaling, qaturo, chaling, qaturo, barakalla. Hindiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 302 moddasiga binoan jinoyatchi xudo biladi, osib o'ldirishga hukm qilinadi. Hukm qat'iy, shikoyatga o'rin yo'q. Tamam. Nega qovoq tumshuqlaring osilib ketdi? O'limdan qo'rqyapsizlarmi? O'lim haq. Uni kaminaga o'xshab tik qarshi olinglar. Og'aynalar, meni gapimni yaxshilab eshitib olinglar. Men yangi bir o'yin o'ylab topdim. Uni o'ynashdan qo'rqmanglar. Qanaqa o'yin? Xudo biladi degan. Ahmoq. Nima qilyapsizlar o'zi? O'lim o'yinini o'ynayapmiz. Biz ham o'limdan qo'rqmaymiz. Biz bu dunyoda yashashni istamaymiz. Tamam. Iye, Murli, senga nima bo'ldi? Ahvolingdan meni emas, seni o'limga mahkum etishganga o'xshaydi-ku. Bir holatda bo'lib qopsan. Koshkiydi seni o'rningga meni o'ldirishsa. O'shanda seni oldinga iltimos bilan kelmagan bo'lardim. Sen bechoraga jabr bo'pti-ku. O'rningga meni sud qilishib, noqonuniy jazo berishdi-da, birodar. Sen davlat qonunigina emas, hayot qonunini ham buzyapsan. O'limdan qo'rqmasliging bolalarga ham ta'sir qilyapti. Bu nima deganing? Seni o'limga tik boqishing bolalarga o'rnak bo'lyapti. Agar shu mardliging bilan dor ostiga borsang, ular yanada ishonishadi. Bu dunyoda yashashdan ko'ra o'limni afzal ko'rishadi. Iltimos. Ularga rahming kelsin. Nima? Seningcha ko'z yosh qilishim kerakmi? Ovora bo'lasan. Bu meni so'nggi iltimosim. Agar bajarmasam-chi, unda nima qilasan? Demak, seningcha 200 limachi bo'lishim kerak ekanda. Yo'q, men o'limga tegib boqaman, tek. U haq bo'lsa-da, o'limdan qo'rqmayman, eshitdingmi? Bilaman, do'stim, bilaman. Lekin bolalarni ham o'yla. Ovora bo'lasan. Ularni men emas, adolatsiz jamiyat o'ylash kerak. Bu jamiyatda men va ularga o'xshagan odamlarni qadri bir tiyin, nega tushunmaysan? Bundan chiqdi ularni kelajagi seni qiziqtirmaydi, shundaymi? Qanaqasan o'zi? Ularni menga o'xshab o'limga tik boqishini, oqni oq, qorani qora deb bilishlarini istayman. Bo'lmasa bu bevafo dunyo ularni yutib yuboradi. Nimaga jon kuydiryapman o'zi? Sen buni tushunarmiding? Tushunarmiding? Shunchalik adolatparvar ekansan, qani aytchi? Nega Mellani rad etding? Gap bu yoqda ekan. Demak, seni Mella yuborgan ekanda. Ikkoving til biriktirsanlarda. Mella meni dilimni og'ritdi. Dilimni eshityapsanmi? Sen ham ortmoqchi bo'lyapsanmi? Yo'q, qol, seni eshitishni ham istamayman. Sartarosh, davlat meni so'yishga emas, osishga hukm qilgan, ko'zingga qarada, qani asta-asta ol. Har holda men davlatdan odamman. Qo'yinglar, qalay, sizlar ham vaqt soatinglarni kutayib yotibsizlarmi? Kutaveringlar, kutaveringlar, u albatta keladi, xuddi menikiga o'xshab. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsam rozi bo'linglar. Har holda hammamiz homstengan bandamiz, boqiy dunyoda ko'rishguncha xayr. Yashasin, davlat!
Yaşasın Xudo biladi. Yaşasın Xudo biladi. Yaşasın. Yaşasın. İyi hoş gelibsizler yigitler. Cemaat jamku. Yaşasın. Yaşasın Xudo biladi. Yaşasın. Xudo biladi yaşasın. Mana osha Xudo biladi. Afarin. Yaşasın. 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 Ko'ryapsanmi o'qishlarini? Ha barakalla. Yaşasın. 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 Xudo biladi yaşasın. Yaşasın. Ne yiyor? Yiyor diyem ben. Murli. Murli. Yiyor diyem ben. Tıkırlık kılma. Murli, iltimas. Beni kutkar. Kutkar. Ular gayet. Beni koyu yuvarsın. Yiyor. Ölüşünü istemeyim ben. Murli. Ben ölümden korkamam. Murli, ayet ular gel. Beni yaşarsın isteyim ben. Yaşasın isteyim ben. Ölüşünü kokulamayım ben. Ayet ular gel Murli. Hakip ayın giz bulayım. Koy var iler. Beni öldürmeyiler, koy var iyiler. Koy var iyin Murli. Murli, kutkar beni. Kutkar varlarını koldan Murli. Murli, kutkar dostum, kutkar. Öptünemen Murli. Beni kutkar. Oğlumdan korkaman Murli. Korkaman oğlumdan, kutkar. Murli, irtim o asyenden dostum, kutkar. Ulardan kutkar beni Murli. Bechora Xudo biladi. Yuragim nez bordi. Uyam o'limdan qo'rqar ekan. Sudramalaring. Jo'rtiga keldim senlarga. Tamam. Sab apne ghar mein paida hua, mujhko gali mein pheka gaya, na jaane mere maa baap ka ye pyar tha koi paap tha. Mela, men senga qo'pollik, hurmatsizlik qildim. Kechir meni. Ammo shunday qilmasdan meni o'zga ilojim yo'q deb ishon menga. Agar Murlini sevishingni ilgariroq bilganimda, qasam ichib aytamanki, o'rtalaringga chaqirib tikanoq bo'lmasdim. Lekin ata, nega unaqa deyapman o'zi? Dunyoga qanday kelganini bilmagan odam, bilib-bilmay hammani o'rtasiga tushib ketaveradi.
Lekin aytishlaricha bu dunyoda erisha olmagan narsangga narigi dunyoda albatta erishar ekansan. Ammo men u dunyoda o'z orzuimga erishamanmi yo'qmi, buni Xudo biladi. Ram jaane, Ram jaane, Ram jaane.